Assalamualaikum dostlar. Kanalımıza abone olanlarım, köpçülük kanalımıza sorgan, iltimos Lada salonuna borib, narxni oshirib chiqarib bering deganlarga bugun erinmasdan 28 mart kuni Jizzaxga tashrif buyurdik. Bu Jizzaxdan bo'lgan sababli men Lada salonga bir kirib o'tdim. Qanaqangi o'zgarishlar bor? Narxni oshirib bo'yicha qanday o'zgarishlar bor? Narxlar ko'tarildimi yoki tushdimi degan savollarga hozir videomiz davomida barcha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, doğru tushunasiz degan umiddamiz. Dollar narxi kursi ko'targan sayin maosh narxlari shu bosh ko'tarib, maosh narxlari tushish juda ham qiyin. Ko'tarsa ko'tarar, lekin tushmaydi. Endi men Lada saloniga kelib, Ladalarni tanqid qilish emas, sizlarga mana shu mashina bozoridagi bor narx-navosini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Agar siz kanalda yangi bo'ladigan bo'lsangiz, testa kanaliga o'tib obuna bo'lsangiz, mana shu Jizzaxdagi Lada saloniga kelib har oy kelish harakat qilaman, shu bu narx-navolar o'zgarish haqidagi ma'lumotni sizga berib o'taman. Xudo xolasa 2-3 yildan keyin o'zimizni Jizzaxda yangi mashina ishlab chiqarilyapti, Kia'lar zborkasi bo'lyapti, Hyundai'lar zborkasi bo'lyapti. O'sha haqida ma'lumot berishga albatta harakat qilib o'taman. Shuning uchun siz kanalimizga obuna bo'lsangiz, bemalol ma'lumot ko'rishingiz mumkin. Mashina bozor deysizmi? Mashina narx-navosi, avtozapchaslarning barchasini ko'rsatib o'taman. Bo'lmasa biz videomizni boshlaymiz. Mashina tanlayotganda ko'pchilik so'raydi. 1.8 motor olganmi yaxshimi yoki 1.6 motor olgan yaxshimi? Ko'ring, 2020 yildan boshlab Rossiya prezvodstvosi Lada Vesta'larni Renault motor bilan ishlab chiqarmoqda, ya'ni 1.6 motor bilan. Ya'ni buning tan narxi 138.760.000 so'm. Mashina boshlang'ich to'lovi 60.710.000 so'm, ya'ni 25%. Keyingi avtomashina Vesta CV Cross. Bu ushbu avtomashina Niva avtomashinasi 2021 yilda ishlab chiqarilgan Niva'ning yangi tipdagi ko'rinish. Hurmatli do'stlar, Lada saloniga ham yetib keldik. Jizzax shahardagi Lada salonlar. Hozir biz mashinalar haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Boshlang'ich to'lovi necha pul, oyiga necha pul tushishlarining barchasini videomiz davomida kuzatib borasizlar albatta. Mana mashinalar hozir juda ham ko'p. Lada Vesta, Niva'lar bor. Barchasi haqida bu tashqari turibdi. Hozir havomiz aynigan, yomg'ir yog'moqda. Ichkaridagi mashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, endi men sizlarga eng kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'taman. Mashina tanlayotganda ko'pchilik so'raydi. 1.8 motor olganmi yaxshimi yoki 1.6 motor olgan yaxshimi? Qaysi motordagi mashina yaxshi deb so'raydigan bo'lsangiz, ko'pchilik ekspertning fikrini o'zim xulosa qilgan holda, rus ekspertlar xulosa qilgan holda, ko'pchilik 2018 yilgacha Lada Vesta Crosslar ham ko'pchiligi 1.8 motor bilan chiqqan, ya'ni rossiyskiy motor bilan chiqqan. Shu bois ko'pchilik o'zimizning yurtimizda 1.8 motor ko'pchilik o'zining fikrini qoldirgan moy yeyishligi va nima deydi, avtomat va avtomashinada robot korobkalar bo'lgan, ushbu avtomat va robot korobkalar o'zimizning sharoitimizga to'g'ri kelmaganligi sababligi O'zbekistonga Rossiyaning Lada kompaniyasi o'zimizning O'zbekiston yurtimizga hozirgi kunda ma'lumotlarga ko'ra variator va mexanika, ya'ni 2020 yildan boshlab Lada Vesta'ning Renault motor bilan 1.6 motorlarni ishlab chiqarib O'zbekistonga eksport qilyapti. Ya'ni bu 1.6 motor qanaqangi motor? 1.6 motor anchagina ixchamgina, anchagina rasxodi kamroq, moy yemaydi avtomashina, 2020 yildagi mashinalari va avtomat emas, asosan variator va mexanika. Mana bu ushbu avtomashinamizga keladigan bo'lsak, Lada X-Ray Cross, albatta X-Ray emas, X-Ray Cross. Avtomashinaning narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomashina hozir ko'rsatib o'taman. Tan narxi keladigan bo'lsak, 177.900.000 so'm hozirgi kunda avtomashinaning narxi. Avtomashina 1.6 motor, hozir ma'lumot berib o'taman. Avtomashina 1.6 motor, 16 ta klapan, 113 ta ot kuchiga ega. 100 hurmatli obunachilar, Lux Prestige ekan, 186.900.000 so'm avtomashinaning narxi. Xo'p, boshidan to'lovga keladigan bo'lsak, avtomashinaning boshlang'ich to'lovi ushbu avtomashinani 61.132.000 so'm bilan
bir kunda bir soatda faqat pasportning evazigina chiqadi. Kelasiz, pasportni berasiz va 61 million to'laganingizdan keyin bir soatda nomingizga o'tkazib beradi mashinani va salonni olib chiqib ketishingiz mumkin. Xo'p, oyma-oy qancha to'lashishga to'g'ri keladi desangiz, avtomashinani oyiga 6 million 10 ming so'mdan oyiga to'g'ri kelar ekan. Agar siz ushbu avtomashinaning yilligiga to'g'ri keladigan bo'lsak, avtomashina 27%. Agar siz yilligini to'liq to'laydigan bo'lsangiz, avtomashina 16% ga tushar ekan. Hurmatli obunachilar, juda ham e'tibor bering. 16% ga yillik to'lov tushar ekan. 16% dan bo'lar ekan. Agar siz vaqtida to'laydigan bo'lsangiz, avtomashinaning 16% ga aylanar ekan. Xo'p, mashinaning ko'rinishiga keladigan bo'lsak, avtomashina ko'rib turibmiz. Bu rangiga keladigan bo'lsak, nima desam, baqlajon svet rangiga o'xshash, qora baqlajon svetga o'xshash. Avtomashina svet diodli LED chiroqlari va mana bundan prosto chiroqlar bilan, mana bunday nikkellar bilan ishlangan tumanga qarshi chiroqlari ham bor avtomashinaning va mana oldik logotiplari, ko'rinishlari mana mashinaning tag qismlari, tag qismlar plastmassa bilan ishlangan, ya'ni himoya vositasi avtomashinada mavjud. Ya'ni bordyurlardan himoya qiluvchi vositasi bor. Baloniga keladigan bo'lsak, R17 düğümlü yumuşak, özünün yaxşı baloni, saka diskası kuymalı, alüminyum kuyma diskli. Avtomashinada ABS sisteması bor. Hozir ichki salonlarni ko'rsatib o'taman avtomashinaning. Поворотниклары zavodga shu majalasiyasi bor avtomashinaning. Salonga keladigan bo'lsak, mana bunaqangi endi простой qattiq plastmassadan ishlangan. Mana bu tomon qandaydir yumshoq kosha bilan qoplangan elektr oyna ko'targichlari bor. X-ray logotipi, kolonkasi joylashgan va mana bunaqangi nimalar o'rnatib qo'yilgan avtomashinaga. Avtomashinaning ichi polni shumka qilingan. O'zining zavodga shumkasi bor avtomashinada. Rollarini ko'rib turibmiz, cruise control mavjud. Mana shu tezlikni kamaytirib ko'paytiradigan cruise control hisoblanadi. Abagrev rol bor va telefonlarga javob beruvchi sistemasi, multimediyani boshqarish sistemasi ham avtomashinada mavjud. Avtomat korobka yo'q, mexanik avtomashina. Sideni abagrev bor avtomashinada. Mana abagrev sidenasi bor. Ushbu avtomashina 2020-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu avtomashinaning motoriga keladigan bo'lsak, motor Renault motor, ya'ni fransuzki motor. 2018-yilgacha ushbu Lada X-Ray Cross'larni 2018-gacha rossiyski motor bilan ishlab chiqarilgan 1.8 motorlari, 1.8 litrli abyomli motorlari. Mana hurmatli obunachilar, motor, konditsionerlari, ABS, gidravlika rol barchasi avtomashinada mavjud. Mana shu Renault motor hisoblanadi hurmatli obunachilar. Menga bitta obunachim so'ragandi, mashina qanaqasini olsam mayli bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Lada Vesta, Lada kompaniyasi 4 tipdagi uzatgich bilan sotiladi, ya'ni mexanika, avtomat korobka, variator va robor. O'zbekistonga asosiy eksport qilinadigan varianti hozirgi 2021-yildan boshlab Lada rossiyski Lada kompaniyasi O'zbekistonga faqat variator va mexanikani jo'natib, chunki o'zimizga juda ham nima deydi, kasiyak qilmaydigan varianti robot korobka kasiyak qiladi, avtomat ham kasiyak qiladi. Endi men tanqid qilishmasku, rus blogerlar ko'proq kuzataman, shu bois ularning fikrini o'zimning fikrimga ham qo'shib aytyapman. O'zim shaxsiy keladigan bo'lsa, biz ham avtomashina Lada olganmiz. Lada 1.8 ni olganmiz rossiyski motor bilan. Mana ichki ko'rinishlari juda ham ajoyib. Tepa qismlari, mana orqa ko'rinish kameralari bor avtomashinada. Mashinaning ko'rinishlari. Ey 2018-yilgacha ishlab chiqarilgan 1.8 motorlari moy yeydi. Mana bu ushbu mashina esa moy yemaydi. 1.6 motorli avtomashina moy yemaydi. Orqada parktroniklari mavjud avtomashinada. Mana orqa sig'imlari, ko'rinishlari yaxshi holatda. Mana mashinaning ko'rinishi. Mana klientlar ham kelyapti.
salon kısımları var mı? Kamordun uzam şurada. Uşbu avtomaşina Niva avtomaşinası 2021 yılda işlep çıkarılgan Niva'nın yangi tipdagi ko'rinishi. Narxi keladigan bo'lsak, mana bu yerga polnost hammasi. Yo, bu eng oxirgisimikan yo bundan arzonroq. Yo, bu adashmasam, buni bitta yo, buni 3 xil varianti bor. Qarang do'stim, buni 3 xil varianti bor, bilmayman. Bu o'z qaysi varianti o'shanda? Eng oxirgi qimmat variantimi? Eng qimmat vazdushi bo'ladi, eng qimmat varianti. Eng qimmat varianti 196 million 900 ming so'm ekan avtomashinani. Xo'p. Xarakterikasi haqida hozir ma'lumot beraman. Hurmatli obunachilar, Niva Travel'da 3 pozitsiyasi bor, ya'ni Comfort Off-Ride bor, Lux bor, keyin Lux Off-Ride. Eng arzon varianti 179 million 900 ming so'm. Ya'ni bu 1.7 litrli obyomli motori va 8 ta klapan, 80 ta ot kuchiga ega, 5 ta uzatmali. Boshidan to'lovga keladigan bo'lsak, 68 million 200 ming so'm to'laysiz va oyiga 5 million 400 dan chiqar ekan hurmatli obunachilar. To'lash uchun faqat sizga pasport kifoya, pasportdan kelasiz, 1 soatda nomingizga o'tkazib beradi avtomashinani, bemalol 1 soatda minib chiqib ketaverasiz va agar siz yillik hisobiga bo'ladigan bo'lsa 27%, agar to'liq to'lov bo'ladigan bo'lsa 16% dan avtomashina yilligi tushar ekan hurmatli obunachilar. Shu bois hozir mana mashinaning ko'rinishi Niva Travel balonlari adashmasam R17 R16 pas qismlari mana ko'rinishi o'zgacha dizayn bilan ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana bunda mana shu yergacha suvgacha ham kirsa bo'ladi avtomashina. Bu suvda ham yuraveradi. Ha? Suvda ham mana shu yergacha yarimga yuraveradi suvda ham. Juda ham o'rmonlarga, mana bu dalalarga juda ham ajoyib avtomashina, ichki salonlari, o'zi shuma izolyatsiyasi bor. Avtomashinaning bu endi eng qimmat varianti. Elektronika ko'targichlari bor, abagres sideniyasi bor. Avtomashinada barlari bor. Taxometr, spidometr, tepa obshivkalari bilan ishlangan va monitor ham joylashgan. Konditsioner avtomashinada bor va bunda airbag, ya'ni xavfsizlik yostichasi avtomashinada mavjud. Orqa o'zining zavodskoy tuningi bor. A bunga ruxsat qanday bo'ladi? Zavodskoy, misol uchun gay kelib to'xtadigan bo'lsa, hech qanaqangi nima ruxsatnoma so'ramaydi. Adashmasam 50%lik. Mana orqa qismlari. Ajoyib kuni balandgina Niva avtomashinasi. Niva Travel. İşte variant bor deb aytib o'tdim. 1.7 motor, 8 ta klapanli avtomashina. Eng arzon varianti keladigan bo'lsak, eng arzon varianti 179 million 900 ming so'm. Aytib o'tganimdek, boshiga 68 million, boshiga 68 million 200 to'lanadi va 1 soatda nomingizni aforment qilib beradi va siz minib chiqib ketishingiz mumkin. Va oyiga 5 million 400 dan tushadi eng arzoniga. Eng qimmati esa 196 million so'm. Mana mashinaning ko'rinishi. Lada Vesta ishlab chiqarilgan yil 2020-yil. Hurmatli obunachilar, e'tibor bering, 2020-yildan boshlab Rossiya prezvodstvosi Lada Vestalarni Renault motor bilan ishlab chiqarmoqda, ya'ni 1.6 motor bilan. Buning afzalligi mashin moy yemaydi va ancha ekonomik 1.8 ga qaraganda. Ushbu avtomashinaning 1.8 motorlisi, 1.6 motorlisi 2018-yilgacha Rossiya motor bilan chiqqan, shu bois ko'pchilik konfliktga uchragan, ko'pchilik negativ fikrlarni yozgan. Shu bois AvtoVaz kompaniyasi o'zining yangi 2020-yilda ishlab chiqarilgan mashinalariga Renault motor joylashtirib va O'zbekistonga eksport qilingan. Ushbu avtomashina narxi keladigan bo'lsak, narxi 121 millionlik o'zining eng prostoy narxi, eng
arzon narxini aytib o'tadigan bo'lsam, ma'lumot beradigan bo'lsak, bu ushbu mashina lekin hozir 162 millionlik luks multimedia avtomashinasi. Men endi mana shu mashinaning eng prostoyi bor, 121 million 900 ming so'm evaziga naqlga sotib olishingiz mumkin. 1.6 motor, Renault motori bilan. 16 klapanli, 106 ot kuchiga ega, 5 bosqichli. Yil boshlang'ich to'lovi 25% bilan, nalog to'lovi bilan 40 million 97 million so'm bilan avtomashinani olib chiqib ketasiz. Bir soatda, bir kunda nomingizni aytmayman, bir kunda o'zida avtomashina minib chiqib ketsangiz bo'ladi. Va oylik to'lovi keladigan bo'lsak, 4 million 29 ming so'mdan tushar ekan. Yillik foizi 27%. Agar siz har ma oy to'lab, vaqti to'lab boradigan bo'lsangiz, o'sha yilligini aylanmasi 16% ga tushadi avtomashinani. Mana mashina oq rangda, Lada Vesta Cross'ning bundan farqi bo'ladigan bo'lsa, Lada Vesta Cross'da mana bu tak qismlarda plastmassadan ishlangan himoya vositasi bo'ladi. Bunda afsus bunaqangi yo'q. Eng arzon varianti, ya'ni 121 millionlik 95R 95 55R 16, o'zining quyma alyuminiy sakka diskasi avtomashinada, mana bunaqangi paralari va nikeldan ishlangan oldi chiroyli o'ziga xos ko'rinishlari bilan. Tumanga qarshi chiroqlar ham mavjud avtomashinada. Sakka diskalari. Burilish faralari ham bor. Zavodski shuma izolyatsiyasi, elektro oyna ko'targichli avtomashinada ligrovkalari bor. Lekin bu 162 million chamasi, 162 millionlikmidi? Evet, avtomashina variant. Avtomashina bu avtomat emas, hurmatli obunachilar, bu variator. Variator. Avtomat bilan variatorning farqi bor. 4 ta bosqichli uzatma, o'zi 4 tipdagi bor: avtomat, variator va mexanika va robot. Ushbu avtomashina avtomat emas, prosta variator. Progressiyani avtomashinada mavjud. Salon qismlari: cruise control, управление, обогрев рулары бар ва мультимедиасы. Мана машинаның көрінеші. Мана бу қаттық пластмассадан ішленген, аква принтлары өзіге қос. Бу менге жоқ деген тарафы жүдей ем кең ашылады автомашинаның ешігі. Салон қысымлары көрдікміз. Арқада обогрев сиденасы. Orqada yo'q. Salon. ABS sistemasi avtomashinada mavjud. Vesta. Adashmasam 400 litrli hajmga ega bagaj qismi. Xo'p. Nima desam, mana salon ko'rinishi, asosan narxni bosib ko'rsatib o'taman. Ushbu avtomashina variator, variator narxi 162 million 900 ming so'm. Boya aytib o'tganim, boshlang'ich to'lovi mana shu, xuddi mana shu mashinaning eng qimmati boshlang'ich to'lovi. Так, boshlang'ich to'lovi 153 millionga 53 million 369 mingga chiqadi avtomashina. Bunda faqat ot kuchiga keladigan bo'lsak, 1.6 motor, 16 ta klapan, 113 ot kuchiga ega. Buruzonun çok küçük geliyor. Va keyingi mashinaga o'tamiz. Keyingi avtomashina Vesta CV Cross. Buning eng qimmat narxi, eng qimmatdagi eng qimmat narxi Vesta CV Crossning 169 million so'mligi. 169 million so'mligi eng oxirgi narxi. Xo'p, 169 million 900 ming so'm eng oxirgi narxi. Bunga nimalar kiradi deb bo'lsangiz, bu luks prestij bo'lar ekan. 1.6 motor, 16 ta klapanli, 113 ot kuchiga ega. Boshlang'ich to'lovi keladigan bo'lsak, 55 million 634 ming so'm boshiga to'laysiz va oyma-oy 5 million 465 mingdan tushadi. Yillik yillik foizi 27%. Agar yillik foizi 27%. Agar aylanmasi keladigan bo'lsak, 3 yilga aylanma summasi foizi 16% ga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, endi buning eng arzon varianti komfort bo'lib, komfort bo'lib, avtomashinaning prostoy pozitsiyasi 149 000 900 000 so'm bo'lar ekan. Aytib o'tganimdek, 1.6 motor, 16 ta klapanli, 106 ot kuchiga ega Renault motor. Boshlang'ich to'lovi 49 million 164 000 so'm hisoblanadi va siz 1 soatda o'z nomingizni rasmiylashtirib chiqarib ketishingiz mumkin.
oyga 4,824,000 tushadi. Hurmatli obunachilar, mashina olishga faqat sizning pasportingiz bo'lish shart bo'ldi. Pasport bo'lsa bo'ldi. Kim bo'lishiga qat'i nazar, mashinani o'zingiz nomingizga rasmiylashtirib haydab ochib ketishingiz mumkin. Mashinaning ko'rinishiga ma'lumot beradigan bo'lsak, avtomashina 17 düğümlü özünün çıraylı tipteki saka diskası ABS sistemaları bu avtomashinada bu cross bo'lganligi uchun mana bu tomonlari plastmassa bilan ishlangan himoya vositasi bor. Mana bu bordyordan himoya qiluvchi vositasi mana shu. Bunda prostoylar desa ushbu avtomashinada mana qangi plastmassali himoya vositasi bo'lmaydi. Nikel bilan ishlangan avtomashina tumanga qarshi chiroqlari bor avtomashinada va avtomashinada dashdavik qachonki yomg'ir yog'adigan bo'lsa avtomatik ishlaydi. O'zing zavodga shuni ajratasiz, salon qismiga keladigan bo'lsak, o'zining aqva printlari, tepasi qattiq plastmassa, o'rtasi koja bilan ishlangan elektro oyna ko'targichlar, bakovoy upravleniye oynalari bor va avtomashinada abagraf sidena mavjud. Barlari bor, avtomashina mexanika, orqa ko'rinish kameralari bor, cruise control, upravleniye va abagrev rullar tepa qismlari. Hozir motorni ko'rsatib o'taman. Mana salon qismlari. Materialli, yarim koja bilan qoplangan. Mana tepalari. Vesta Cross. Orqasi ochilmadi. O'ziga xos ishlangan. Hozir motorni ko'rsaman. Avtomashina aytib o'tganimiz 2020-yildan boshlab Renault motor bilan ishlab kelmoqda. Renault motor bilan 2020-yildan boshlab. Mana hurmatli obunachilar, Renault motor, avtomashina konditsioner, ABS sistemasi, gidravlikali rul, mana mana shunaqa ABS sistemasi bo'ladi. Gidravlikali rul, konditsioner hammasi avtomashinada mavjud, cruise control avtomashinada mavjud. Mana mashinaning ko'rinishi. Xo'p, endi biz Niva Legant Urban haqida ma'lumot berib o'tamiz. Avtomashina 2020-yil ishlab chiqarilgan. Mana mashinaning ko'rinishi. Ushbu avtomashinaning adashmasam pozitsiyasi juda ko'p ekan. Avtomashinaning eng past narxdagi, eng arzoni keladigan bo'lsak, Niva Legant 3D hisoblanadi, plastik. Ya'ni buning tan narxi 138,760,000 so'm. 138,760,000 so'm, ya'ni 1.7 litrli hajmli 8 klapanli 83 ot kuchiga ega 5 bosqichli avtomashina. Boshlang'ich to'lovga keladigan bo'lsak, avtomashinaning boshlang'ich to'lovi 45,561,726 so'm to'laysiz boshlanishiga. 1 soatda nomingizni rasmiylashtirib va 1 kunda minib ketishingiz mumkin mashinani. Oy-moy to'lovga keladigan bo'lsak 4,467,000 so'm oyiga to'lanadi va yillik foiz hisoblanadigan bo'lsak 27% 9. Xo'p, agar yillik aylanmasi keladigan bo'lsak, foizning aylanmasi, yillik aylanmasi 16%ga to'g'ri kelar ekan, hurmatli obunachilar. Endi ushbu avtomashinaning qimmat variantiga keladigan bo'lsak, avtomashinaning qimmat varianti mana bu hozirgi ko'rib turgan avtomashinamiz 152,666,000 so'mlik Lada 4x4 3D Urban hisoblanadi. 1.7 motor, 8 klapanli, 83 ot kuchiga ega, 5 uzatmali lyuks Urban hisoblanadi. Mana mashinaning ko'rinishi, oldiga e'tiborga beradigan bo'lsak, oldi logotiplari mana plastmassadan nimadan ishlangan, oldlari, faralari va buning o'ziga xos jihati balon qismini ko'rib turibmiz. Balonlari 185 ga 75 R16 o'zining quyma alyuminiy diskalari. Mana balonni ko'rsatamiz. Mana mashinaning ko'rinishi. Narxlarni tanishtirib o'tyapman va salon qismlariga keladigan bo'lsak, avtomashinaning
заводской шума изоляциясы простой жок курматты обуначылар көрүп турбуз электро ойна көтөргүчтөр ва баковой управленияләре бар автомашина даже обогрев сиденьелары автомашинада мавжуд кондиционер керек деген болсок автомашинада кондиционер мавжуд автомашинада мана тахометр спидометрлары ички көрүнүшлөрү bu avtomashina bir eshikli hisoblanadi 4 ta o'rindiqli Niva Ligand avtomashina orqa ko'rinish kamerasi yo'q mana mashinaning ko'rinishi bu avtomashinaning eng arzon varianti keladigan bo'lsak, boya aytib o'tganimdek, eng arzon varianti hozir aytib o'taman, eng arzon varianti 138 million 760 ming so'm. Ha, eng qimmat varianti keladigan bo'lsak, 158 million 600 ming so'mlik, ya'ni lux urban 1.7 motor, 16 klapan, 83 ot kuchga ega 5 ta bosqichli. Boshlang'ich to'lovi keladigan bo'lsa 51 million 998 ming to'laysiz. Boshlang'ich to'lovi mashina minib ketaverasiz va oyiga 5 million 100 dan tushar ekan. Mana hurmatli obunachilar, keyingi mashinaga o'tamiz. Keyingi mashin Lada Largus Cross. Ya'ni bu hozir kunda tadbirkorlar Rossiyaga yuk ortib, juda ham o'zimizda popular bo'lgan, O'zbekistonda popular bo'lgan Lada Largus Cross haqida ma'lumot beramiz. Ushbu avtomashinaning ikki xil tipdagisi bor ekan. Eng arzon varianti 159 million so'm. Mana shu ko'rib turgan varianti eng arzon variant hisoblanar ekan. Xo'p, 1.6 motor, 1.6 motor, 16 ta klapan, 106 ot kuchiga ega 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Renault motor. Xo'p, avtomashina boshlang'ich to'lovi 60 million 710 ming so'm, ya'ni 25% boshlang'ich to'lov nalog palovi bilan aytayotgan narxni berasiz va oyma-oy 4 million 802 ming so'mdan tushadi. 27.9% va yillik aylanmasi 16% ga tushadi. Hurmatli obunachilar, mana mashinaning ko'rinishi, tak qismlarda plastmassa bilan ishlangan avtomashinani. Xo'p, hozir ushbu avtomashinaning ham ma'lumotini qo'ldan kelgancha berib o'tamiz. Plastmassa mana tumanga qarshi chiroqlar qachon rulni buradigan bo'lsangiz, ushbu chiroq ishlaydi. Oldi logotiplari Lada Largus. Lada Largus balonlari o'zining 15 dyumli adashmasam quyma disklari, ABS sistemasi. Hozir ko'ramiz avtomashinada. Salon qismlari. Avtomashina elektro oyna ko'targichlari bor avtomashinada. Tak, 1 2 5 6 7 o'rindiqli avtomashina. Oyna ko'targichlar, abogrev, oyna ko'targichlar elektronika. Salon qismlari, tahometr, spidometr, airbaglari bor avtomashinada, xavfsizlik yostiqchalari bor. Konditsioner bor avtomashinada. Mana salon. Tadbirkorlarga juda ham mos. Ko'pchilik tadbirkor Rossiyadan yuk tashiydi ushbu avtomashinada. Mana salon qismlari 7 o'rindiqli. Mana bu o'rindiqlar qolib tashab, bemalol xohlagancha yukingizni ortsangiz bo'ladi avtomashinaga. Juda ham baquvvat avtomashina. Adashmasam, baraban tormoz tizimi. Mana. Ichlari salon qismlari 7 o'rindiqli. Largus Cross. Largus Cross. Qo'ldan kelgancha video orqali harakat qilamiz albatta. Sizdan so'rab qoladigan narsa like va yana like. Kutib qolamiz hurmatli obunachilar. Mana hurmatli obunachilar, Renault motor, mana ABS sistemasi, gidravlika rul, ABS, gidravlika, konditsioner avtomashinada mavjud. Konditsionerlari bor avtomashinani.
Hurmatli obunachilar, aytib o'tganimdek, avtomashina 2018-yil Rossiyski nimada ishlab chiqilgan motorda, ushbu avtomashina 2020-yildan boshlab fransuzki motor bilan ishlab chiqilib, shu bois ekonomishni anchagina qulay avtomashina, mana ko'rinishlari, hurmatli obunachilar, narxlarini tushuntirib o'tdim.